Hayot degan ketmasin. Yeah. Marked a location. O'ldimi yor, o'ldimi? Rahmat. Ko'tar uni, ko'tarsangchi, dilbar. Yor o'zim qilay. Naughty! Voy bola, bu ovoz bor itvak jonisidan ovoz itga. Faqat o'q bilan yerga tekab kechgandan. Watch out! Ajab. Kimni o'g'li ekan? 1000 so'm pul qistirib yubor. Ketdik, poyezdga boraylik. Qaysi poyezd? Uchdagimi? Ha, chapdagimi? Go'zalim, seni. Maqom aytishingiz kerakda, sizniki baribir zo'rda baribir. Ya aytmang, ovoz itda boru. Itda. Shohruh reperni qo'shig'ini ham boru, anaqa qilib aytib yuboramiz biz. Sen Maqom qilibmi? Dilbari, ertalab soat 5da turib aytsangiz bormi, qo'shni ko'chib ketadida. Bu ovozni eshitib. Olma shirin bo'larkan. Ehe, yashang, yashang, kim o'g'li ekan ey bu 100 so'm pul qistirib yubor. Boyib ketaman shunday. Bloger bo'lib ketsammigina. Bloger. Blogermi? Bloger. Bloger. Endi hech kim yo'q shunday paytda. Boramizmi tepaga? O'shalarga bor agar ketsa seni. Bizdek kuchli komandalarni hech kim ko'rmagay. Biz shunday kuchli komandamizki, bizni eplab bo'lmayapti. Bizni eplaguchilar. O'zbekiston yozib yuboribdi manga. Nima deb? Bo'toni Everest брат ga aytib qo'ying. Rahmat degan hammasi uchun. Bunaqa aniq qilgandan klandan ham chop boraversinlar deb yozib qo'yibdi. Давай, давай, давай Yozaversan degan. o'zi. Boya ham bildingizmi, haligi вышка мкашка ni olib ketib qoldi-ku o'yinda. Ha? Aytdim-ku, вышка мкашка qani dedim. Сразу ko'zim ortib вышка мкашка ni olib ketib qolibdi. Men misol narsadan qizg'onmayman. Просто haqiqatdan bor haligi nima deydi? Bir odamga bunday yopishib, bunday yordam berib, bir haligindan qilib o'ynamaydi-da. Bu Murod aka men bugun o'ynaganim yo'qda, bir Murod aka bilan. O'lsan Nima deb qo'yay? O'z похуй di. Aytganing yetib bordi degan bo'ldi. Nima Ha. qilasan unga ответ ham yozib nima qilasan? Ularni unga ketdi-yu, kompyuterga ketganda u. O'zi o'yin o'ynaydi-ku, o'lib qolsa chiqib ketadi-da. Biz kutib o'tiramiz bir-birimizni borku. Murod aka, metroga Unga kiramizmi похуй. aka? Похуй dedilar deb qo'ydim. Ha, похуй. Ha, yozadi. O'ziga yoz, o'zlariga yoz deyishing kerak edi-da. Ya men chopib yubordim-da unda. Yoz, o'zlariga yoz, agar sevsa seni deb. Bor, Mayli endi. bor, agar sevsa seni. Mendan kuchliroq kerakmi senga? Menda ayb yo'q, to'g'ri tushungin, ahi. Sizda klan bormi, брат? Ha. Jasur aka? Ha, bor. Bunda nima yo'q? Bunda ikkita. Bitta ko'tiboq klanim bor. Yaqinda 5-daraja bo'ladi. Bemalol motoga olsa bo'ladi. O, odam bor ekan, to'g'rida. Murodjon akam. Murodjon akam. Man yerda пидарас lar fight qilyapti. Man yerda пидарас lar fight qilyapti, aka. Hozir onasini eslataman. Ehtiyot bo'l. To'xta, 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 to'xta. To'xta, to'rtinchi unaqa bo'lmaydi. Ochilib turibsiz, ochilib ketibsiz, ey degan ovozdagi emas. O'ldiramiz hozir. Nima qilamiz? Bosamizmi? Yo'q. To'xtab turing, birpas ko'tingizni qising. Ularning fightini. To'xtang, to'xtang. Ular fightini tomosha qilaylik. Ay, бля, бля, voy, бля. Odam o'ldirish qo'lingdan keladi. Watch out! Ko'taringlar, ko'taringlar. Bo'ldi, meni ko'taringlar, meni. Ko'taringlar mening akamni. Akamni ko'taringlar, hozir chichib qo'yadi. Chichib qo'yadi hozir akam. Turmlar kelib o'ldirib ketmasdan ko'taringlar meni. Boshlaringizda meniki-ku. Bila, mana uchinchida xosiyatsiz ekan-ku bu, xosiyatsiz degandek. Uchinchi bila. O'shalar bu bor. Aha. Bu to'rtinchi bo'ladi. Tinmaydi ekan-ku bu to'rtinchi. Someone has been here. Yuring Murodjon aka. Peshga topdim. Murodjon aka yuring. Hozir. AVM avvali. Voy, qo'limga yarashgan. Turim ekanmi? Qo'limga yarashganini qaranglar, AVM. Hoji. Shunaqa. Bundan kattasini topolmadim deyman, deydi. Menda odam. Voy, Marked a location. chetga granat o'tyapti. DBS'i bor ekan, mana isqirtdi. Odam bor yana. Benim yo'q. Marked a location. O'yla, kim bilan olishdimi shuni lootlaylik. Marked a location. Menga Odam bormi? qo'y, kim bilan olishsam. Men shunday zo'r kuchli. Tepaga chiqib ketdi, radga kirib ketdi. Turmi? Yo'q, pul olti edi. Unda ketaversin. Unda ruxsat pul olti bo'lsa. Unda bir o'zi qolganda uni bor qo'y. Voy, o'sha voy bilan. AVM'da bitta edi. Yeriga bormi? 9ga o'xtab ketib qolibsiz. Hayır. Qanday odam? Ha, yo'q menda. Help! Voy. Rahmat. Qayerda? Qashqadaryoda aka. Mana Marked a location. To'rimda Hozir yordam beramiz, bir daqiqa. Ya nima qilamizmi? Narigi nimadan kelamizmi? Yo'q. Liftdan tushib nima edi? O'ynadan. Ketdik. Bor, o'shalarga bor. O'shalar aytgan. Ебаный, блядь. Маму твою ебал, сука, вообще ТДМ, нахуй выебу, блядь. O'lmayapti. O'ldimi? Ikkalasi ham o'ldimi? Yo, hammasi To'rtinchi. o'ldimi? Menga buni tezam bering. Buncha jumotsiz. To'rtinchi. Qanaqa жмот? O'zim olyapman-ku. Ko'rtiribman o'y solyapsiz. Shu qizg'onchisiz deganida bu. Nimaga? Жмот Nimaga? erkak bo'ladimi shunaqa? Qochib, sherga qochib ketdi lekin, mana shu yerda edi sherga. Murodjon aka. Interkomga rais qilib qo'ymasin tag'in. Uni o'ldirib qo'yma. Pismoda O'zili. o'tishibdi. Kim ko'chgani o'lang nima? Murodjon aka, ye, qaydasiz? Atalaversam yalaysiz. Nima bersangiz ham yalayman. Qayerda turadi? Ye, бля. Hech narsa qolmagandir. Ye, блядь. Rahmat. Ozgina bo'lsa ham 12 minglik, 10 minglik narsalardan tashlab ket. Ye, mana bunisi yo'q. Bor. Aptechka bo'lsa ham ochib ketinglar, ichidan anavi 128lik medal tushmaydi. Voy, бля, anavi bilsin zaryad o'tirdi. Nima deydi? Otamni uylantiraman deyman. Ha. Shunaqangi bolalarim bor ekanda deydi-yu. Shunaqangi otasini o'ylaydigan farzandlarim bor ekanda deydi-yu. Onasi sizga qariga ham kerak. Hammasiga kerak. Ha. Ana nimada aytadi-ku? Nimaga tishadigan joy bilan siyadigan joyga buncha qiziqadi odamlar deydi. To'g'ri. Keyin buni Farhon ham olib ketay. Men qiziqmayman lekin. Men qiziqmaganligim shunchalik qiziqmayman-da bular. Demak, sizda Haligidek xotin to'rtta deymanda. Бля, to'rtta qilay deb uchta edi, to'rtta qilay desam prezident yo'l qo'ymayapti, блядь. Nima ishi bor u meni hayotim bilan? Bor, bor. Birov, lekin bitta birov ketdi. Shuncha loot bilan bor-ku. Biz hech narsa ham olmayapmiz. Bizga hech narsa ham yo'q. Meni joyimga kim men pastimda qilgan bu bolani. Rahmat. Bluetooth'im yig'ilyapti. Rahmat. Quvvatim tugadi deb. Ha, Bluetooth. Bluetoothlar qayerda? Boshqa payt ochmaydigan odamlar bular. Mana shu yerlarga e'tibor bermasdan ketib qolardi boshqa odamlar. Hozir, блядь, hammasini loot qilyapti. Aka, bu shturmlar Nima ishi. qiladi? Gravkani uchini anavilar shturmlar loot qiladi, aka, ko'pincha. Ketdik, naql. Nimaga boraylik? Ko'rga ketaylik. Oh, degandek. Hech narsa yo'q. Bilan cho'kmaylik. Yaxshilab ko'raylikchi atrofni. Boya otishma bo'ldi-ku. Qayerlarda bo'ldi? Mana bu yerda. Mana shu eshakni yerdan ko'rinmas hech marta bular. Ha, mana bu loot qildinglarmi? Watch out! Mana bu yerdagi. Watch out! Hayır. Hayır. I got supplies. I got supplies. Bor ekan. Ko'taklar otib ketadi mana. Bironta chiqish kerak-ku. Kelsa Tamam. bot mot otib ketsin sizni. 2 million pulingiz bor a siz. Tamam. Men hech kimdan qo'rqmaymen. Meni hech kim o'ldirolmaydir. Menga. Yo, mana bu yerda chiqish bormidi? Bu yerda emas, narigi tomonda bo'lmasmidi? O'rni o'zgartiradi. Menga o'zim yo'qadir.